İyi hamiga salomatlar. Xo'p, bugungi roligimiz mashka va mashkadan qanaqa qilib aldanib qolmaslik haqida va akkaunt qanaqa qilib to'g'ri sotish haqida o'rganamiz. Unda like, podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Yaqinda 30 gamli turnir boshlanadi. Hali boshlanmadi, yaqinda. Xo'p, mashka o'zi mashka nima? Mashka kim bilmagan bo'lsa, bu sizlarni aldaydigan, ya'ni akkauntingizni chopib pulini bermaydigan odamlar yoki akkauntini pulidan chopib olib akkauntni bermaydigan odamlar. Nomashka ham sotib oladigan yoki sotadigan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, bu rolikimizda qanaqa qilib o'shalarga aldanmaslik va aldangan holatda akkauntingizni saqlab qolish yoki pulingizni saqlab qolishni o'rgataman. Birinchidan, Supercell'dan chiqib ketdingiz. Chunki uje Supercell'dan chiqib ketmaydi. Birinchi o'rinda Supercell'dan vabshe chiqib ketmaydi. Chunki Supercell sizlarni birinchi va oxirgi imkoniyatingiz bo'ladi va akkauntingizni qaytarib olishingiz mumkin o'sha yo'l bilan. U haqida o'rgataman va bitta narsani esingizdan chiqarmanglar va o'sha narsa haqida o'rganishingizni xohlardim. Xo'p, Google akkauntda 2 ta parol bo'ladi va mana qaranglar. Akkauntingizni o'zgartirganingizda sizdan parol so'raydi. Parol terganingizdan keyin yana boshqa parol so'raydi. O'sha parol terganingizdan keyin sizda 2 ta parol bo'ladi. Nega deysizlar mumkin? Qaranglar. Google akkauntda parol zabili parol degan joyda bossanglar, ya'ni parolni bilmasanglar, zabili parol deganda последний parol chiqadi. O'sha sizlarni qutqaradigan parol. Ya'ni security parol. U o'sha kod qo'yganingizdan keyin o'sha kod esingizda tursa, o'shani tersanglar, sizlarga akkauntingizga qaytib keladi va o'sha mashka akkauntni chiqarib yuboradi. Bu biz ya'ni Google akkauntda xavfsizligi uchun. Xo'p, o'shani o'rganib olishni tavsiya qilardim. Ana endi Supercell'ga qaytamiz. Agar sizlar Supercell akkauntingizda Supercell turgan bo'lsa, lekin Google akkauntingizdan chopgan bo'lsa, yam o'ynayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda davom qilinglar. Xo'p, slujba podershka. Slujba podershka, ya'ni akkauntingizga kiringlar. Sizlarga slujba podershka degan joy bor. O'shanga yozasizlar. Mening akkauntim, ya'ni kimdir ulanib olgan joyi bor akkaunt haqida. O'shani bosganingizda sizdan so'raydi akkaunt danilari. Ya'ni qachon o'ynashni boshlagansizlar? Necha ming kubok, qaysi klubda tashkil topgan va shunaqa yo'llari bor. O'shlarni terganingizdan keyin sizlarga bitta termanglar, ko'p teringlar, 10 marta, 15 marta yozib tashlanglar. Ikkinchi sizlarga reski sapshani keladi. Google akkauntingizni o'zgartirdingiz va boshqa Google akkaunt terasizlar. O'shanda sizlarga bu Supercell akkauntingiz boshqa Google akkauntga ulanadi va mashka chopib olgan akkaunt hech qanaqa Google Supercell akkaunt bo'lmaydi. Shu orqali sizlar ham nima deydi pulilar, ya'ni Minsk'a ham kirmaysizlar va Supercell akkauntingizni qaytarib olasizlar. Просто Google akkauntingizda Google akkauntingiz chopildi. Google akkaunt menimcha kerak emas bo'lsa kerak, anu sizlar agar youtuber bo'lsanglar, menimcha Google akkaunt chiqishimga bermasanglar kerak. No youtuber bo'lsanglar shunaqa. Xo'p, ana endi mashka qanaqa qilib aldanib qolmaslik va to'g'ri savdo qilish. Da, ko'plar shunaqa savol berdi. Okay, mashkadan rahmat. Savol berishingiz mumkin. Mashkadan qanaqa qilib nima deydi, mashkaga aldanib qolmaslik va akkauntni qaytarib olish o'rgatdingiz va ana endi to'g'ri savdo qilish o'rgating deyishingiz mumkin. To'g'ri savdo qilish uchun birinchi o'rinda bizga super admin keladi va bu admin nima qilib beradi? Admin iloji bo'lsa mashka bo'lmasligi kerak va u tarafdan bo'lmasligi kerak. Admin qaranglar, gruppalar bor. Gruppa normal gruppalar bor. 10 milli gruppaga kiringlar, normalroq gruppaga kiringlar va adminiga yozinglar. O'shni adminlar bor. Adminlik yozganingizda ikkalinglar tarafdan ham ishlanadi. Ikkalinglar admini bo'ladi. U o'rtadan savdo qilib beradi. Nu savdo qilib beradi degani ham unga pul berishadi, ham nima deydi? Pul bilan akkaunt beriladi. O'shundan keyin sizlarga qaytarib beradi. U mashka bo'lmaydi, chunki u ko'p uje akkauntlar shunaqa qilib pul ishlaydi. Qanaqa qilib pul ishlaydi u? Xo'p, agar sizlar 200 ming akkaunt bo'lgan bo'lsa, admin sotib olinglar. Admin atiga 10% pulingizni oladi. 200 mingdan 180 ming o'zingizlik deydi, 20 ming unga qoladi. O'shuncha admin bilan ishlash eng qulayi. Chem 0 mingdan ko'ra 180 ming ancha yaxshi.
O'shaning uchun admin bilan ishlaydi. Hammaga xayr, agar videomiz yoqqan bo'lsa like va podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.